Rossiyada dastavshik bo'lib ishlaydigan o'zbek yigitiga bir arab mehmon 500 AQSh dollari va chemadondagi kiyimlarini sovg'a qildi. O'zbek yigitining xursandligidan ko'zlari yoshlandi. Dunyoda shunday saxiy insonlar ko'payaversin. Это одежда, это новый. Это тоже кроссовка тот. Кроссовка, одежда, это подарок тебе. Тоже, брат, открой, пожалуйста. Не плакай, пожалуйста. Не надо плакать, пожалуйста. Это будет подарок. Не надо плакать. Ba'zi boylar nomer tanlab sotib olib o'tirgan bir paytda bu akamiz 3ta 7 ni mashinalariga taqib olibdi. Rosta! Seriozni! Namoyishchilar Kapitoliy binosida qilgan programning yangi kadrlari bor. Parlament proseduralari bo'yicha bosh mutaxassisi AQSh Senati maslahatchisi Elizabet Donout ofisi hozir shunday ko'rinishga ega. Himoyalangan kongressmenlar Kapitoliy binosi bo'shatilganidan keyin kongress zaliga qaytib, AQSh prezidentligi saylovlari natijalarini tasdiqlashni davom ettirdi. Bir nechta ishtirokchilar Baydenni bugun saylangan prezident sifatida tasdiqlash niyatida ekanliklarini ham bildirgan. Toshkentda avval jinoyat ishi qo'zg'atilgan va aybdor deb topilgan shaxs yana yuqori lavozimga tayinlanganligi ma'lum bo'ldi. Toshkent viloyati Bo'ka tumani 15-sonli mehribonlik uyida o'tkazilgan monitoringda avval jinoyat ishi qo'zg'atilgan va aybdor deb topilgan shaxs 2020-yilning 14-dekabrida yana shu muassasaga direktor vazifasini vaqtincha bajaruvchi etib tayinlanganligi ma'lum bo'ldi. Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili o'rinbosari, bola huquqlari bo'yicha vakili Aliya Yunusova va ombudsman mutaxassislari holatni o'rganish maqsadida Bo'ka tumani 15-sonli mehribonlik uyiga tashrif buyurdi. Bu haqda vakil axborot xizmati ma'lum qilgan. Ma'lum bo'lishicha 137 nafar bolalar tarbiyalanayotgan ushbu muassasaning sobiq direktori 2013-2016 yillarda rahbarlik faoliyati davomida moliyaviy kamchiliklarga yo'l qo'yganligi sababli 2017 yilda jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyat Bekobod shahar sudining hukmiga ko'ra aybdor deb topilgan. Davlat tomonidan ajratilayotgan mablag'lar, sovg'a salomlar, ko'ngilli tadbirkorlar tomonidan yuborilayotgan xayriyalar o'z manziliga, ya'ni bolalar qo'liga to'liqligicha yetib bormayotganligi to'g'risidagi ma'lumotlarga tegishli huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan baho berilishi kerak. Bu masalaga Xalq ta'limi vazirligi aniqlik kiritishi maqsadga muvofiqdir. Prezident maktablari qachondan barcha hududlarda faoliyat boshlashi ma'lum qilindi. Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligi axborot xizmat rahbari Anvar Umarovning ma'lum qilishicha, hozirda Qoraqalpog'iston Respublikasi Namangan va Xorazm viloyatlari va Toshkent shahrida Prezident maktablari faoliyat yuritmoqda. 2021-2022 o'quv yilidan boshqa barcha hududlarda prezident maktablari tashkil etilishi ko'zda tutilgan. 2020 yilda Buxoro, Jizzax, Qarshi, Samarqand va Farg'ona shaharlarida prezident maktablari qurilish ishlari olib borildi. 2021 yilda Andijon, Navoiy, Surxondaryo, Sirdaryo va Toshkent viloyatlarida prezident maktablari qurilishi rejalashtirilgan. Taliban yollagan askar o'z xizmatdoshlarining qonini to'kdi. Taliban harakati bilan aloqador bo'lgan askar Afg'oniston milliy armiyasining 7 nafar harbiy xizmatchisini o'ldirib, Janubiy G'azni viloyatidagi postini tark etgan. Ma'lumotlarga ko'ra, harbiylar avval zaharlanib, so'ng otib tashlangan. Qotil o'zi bilan birga qurol-yarog'larni ham olib ketgan. Taliban harbiylarning o'ldirilishida javobgarlikni o'z zimmasiga oldi. Ukrainada 1 tonnadan ortiq geroin topildi. Ukraina Milliy xavfsizlik xizmati tomonidan Lvov viloyatida o'tkazilgan maxsus operatsiya paytida 1 tonnadan ortiq geroin musodara qilindi. Ma'lum bo'lishicha, giyohvandlik moddalari Pokistondan Odessa dengiz porti orqali keltirilgan. Keyinchalik yuk oziq-ovqat mahsuloti sifatida Ukrainaning g'arbiy qismiga olib ketilgan. Geroinni Yevropa ittifoqi hududiga diplomatik yuk sifatida o'tkazish ko'zda tutilgan. Mazkur jinoyatni fosh etish asnosida 4 nafar Turkiya fuqarosi qo'lga olingan. Musodara qilingan partiyaning narxi
2.3 milyard grivna atrofida baholanmoqda. 2019 yil noyabr oyida Belgiya politsiyasi Antwerpen portida boshqa mamlakatdan olib kirilgan giyohvand moddalar orasida eng katta partiya qiymati 900 million yevroga teng bo'lgan kokainni musodara qilgan edi. 11,5 tonnaga teng bo'lgan bu taqiqlangan modda 5 yuk mashinasidagi metallom orasiga joylangan. Bu mol Lotin Amerikasidan Gayana davlatidan dastlab Zeebrugge portiga, keyin esa Antwerpenga olib kirilgan. Jizzax viloyati Zomin tumani Dashtobod shahri Paxtakor mahallasida yashovchi fuqaro jahlini tiya olmasligi ortidan qo'llarini o'z farzandining qoni bilan bo'yadi. Voqeaga erkakning shar'iy nikohdagi turmush o'rtog'i bilan janjallashishi sabab bo'ladi. Aniqrog'i 2020 yilning sentyabr oyida ayol shar'iy nikohdagi erining sobiq turmush o'rtog'i bilan telefon orqali gaplashayotganligidan xabar topgach, darg'azab bo'ladi va tiliga erk beradi. O'z navbatida erkak choynak bilan ayolining boshiga uradi. Shu bilan oilada halovat yo'qoladi. 2020 yilning 9-oktyabr tuni soat 23 lar atrofida ularning beshikda yotgan qizi yig'lay boshlaydi. Er ayolning go'dakni eplay olmayotganligidan jahli chiqib, qizini o'zi uxlatmoqchi bo'ladi. Bu harakatlar yana janjalni keltirib chiqaradi. Ota beshikdagi yostiqni olib, ayolining yuziga bir necha marotaba uradi. Bu jarayonda go'dakning boshi beshikning qirrasiga uriladi. Bolaga boshqa jarohatlar ham yetkaziladi. Qisqasi, ertalab ayol ichki ishlar organlari xodimlariga murojaat qiladi. 2020 yilning 17 avgustida tug'ilgan qizaloq shifoxonaning jonlantirish bo'limiga yotqizilgan, ammo ko'rsatilgan muolajalarga qaramasdan go'dak hayotdan ko'z yumadi. Sud tibbiy ekspertizasi bolaning o'limiga bosh miya yopiq jarohati, ensa suyagining bitishmalardan ichkariga botib sinishi, miya to'qimasi ezilishi, miya pardalari ostiga, miya to'qimasiga, bosh miya bo'shliqlariga qon quyilishi hamda ko'krak qafasi orqa yuzasi va ikkala son sohasidagi ko'plab qon talashlar sabab bo'lganligini qayd etgan. Sud ushbu jinoyat bilan bog'liq holatlarni inobatga olib, aybdorga 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosini tayinladi. Kim qaysi bir kishining 3 qizi bo'lsa, yedirsa, kiydirsa, sabr qilsa, voyaga yetsa, qiyomat kunida do'zaxdan parda bo'ladi. O'g'li degani yo'q. Boshqa rivoyat aytilmadi. Kimning 3 qizi bo'lib ularga boshpana bersa, ularga kifoya qilsa, ularga rahim qilsa, albatta jannat vojib bo'ladi. Bir kishi ikkita bo'lsa-chi, yo Rasululloh dedi. Ikkita bo'lsa ham. Bitta bo'lsa-chi dedi. Bitta bo'lsa ham dedi. Qiz bolani dunyoga keltirib, bittamida, uchtamida, beshtamida tarbiya qilib, ularni infoq ehsoniga sabr qilib, voyaga yetkazib, joyiga uzatgan kishiga do'zaxdan parda bo'lyapti. Bu farzandlar va jannat vojib bo'lyapti. Aytingchi, o'g'il bolani boqsa deyaptimi? Qiz bolani deyapti. Qiz bola zaif bo'ladi. Keyingi o'qilgan hadisimiz bundan ham bir bashoratliroq. Alloh subhanahu va taolo har bir bandaga qo'sha-qo'sha farzandlarni ado etgan bo'lsin. Jumladan ushbu savolni yo'llagan tengdoshimizni oilalariga ham shaxslariga ham Parvardigori olam yaxshi-yaxshi farzandlarni ato etib, o'sha farzandlarni bu oilaning a'zolariga ko'z qorachig'i bo'lishini nasib etgan bo'lsin. Albatta, befarzand odam turli yo'llar bilan farzand topishini payidan bo'ladi. Alloh taologa iltijo qiladi, mutaxassislarga murojaatlarni qiladi. Farzand ko'rmaslikni sabablari erda yoki xotindagi ma'lum bir bemorlik, xastalik, kamchilik bo'lishi mumkin. Buni tibbiy yo'llar bilan muolaja qilishga harakat qilish lozim bo'ladi. Lekin asosiy tilak, asosiy istak Alloh subhanahu va taoloning o'zidan bu narsani so'rash bo'ladi. Allohdan ana shu farzand so'rashni Parvardigori olamga iltijo qilishni yo'llaridan biri Parvardigori olamga istig'for aytish. Astag'firulloh yoki astag'firullohal aliyyal azim allazi la ilaha illa huva va atubu ilayk so'zlarini ko'p marta ixlos bilan Allohdan farzand so'rash niyatida takrorlash.
Bana bu yerde demek şu maslahat vergen bir alimden eşitken adam 100.000 marta aytishini tavsiye kılırdı. Bu bir tecrübeden gelip çıkan narsa. 100.000 marta'dan köp buladı mı, az buladı mı? Lekin ihlas bilen kılınsa, şu niyet bilen kılınsa, şayet ki Allah Ta'ala bendenin ilticasını dinlese, duasını icabet kılsa, soragan narsasını verse. Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu ve Ta'ala Nuh Aleyhisselam'ını tileden, öz kavmiga uzatını, istiğfar aytişini ve istiğfarını faydalarını bayan kılıcı ayet-i kerimeni nazil kıgan. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fe kultu staghfiru rabbakum innehu kana gaffara. Yursilis sema'a aleykum midrara ve yumdidkum bi amvalin ve benina ve yec'al lekum cennetin ve yec'al lekum enhara. Bana şu ayet-i kerimelerde Nuh aleyhisselam ayettiler ki ben öz kavmumga Rabbinizge istiğfar eytin. O zat gaffardır. Günahlarını köpleb keçiruvchi zotdir dedim dediler de keyin istiğfarını faydasını etediler. Yursilus sema'a aleykum midrara. Yani istiğfarını köp etseniz Allah Ta'ala sizge osmandan baraka yağmurunu yağdırıp koyar. Ve yumdidkum bi amvalin ve banina. Ve sizge mal, mulku farzandlar bilen medet veredi. Köpeytirip koyar. Bana şu yerde farzandını köpeyişige hem Allah'a istiğfar eytiş fayda verişini eytirgen. Şunun için hem Hasan-ı Basri radıyallahu anh'ını huzuruna kişiler gelip kimdir yağmur yağmayı koygan eden, kimdir kembegallik tarkagallik eden, kimdir bir farzandlik tarkagan eden, yani başka nasırlardan şikayet kıyan da istiğfar eytin degenler. Bu adamlar hammaga istiğfar eytin diyebsiz, bu kanaka boldu degen de bana şu surenin bu ayetlerini okup vergenler. Hakikaten istiğfarının faydası nihayette köp. Ana şu faydalardan demek böyle farzand talepedeki kişiler niyet bilen istiğfarını köp etseler şayet ki Allah Ta'ala bu ayet-i kerimeni manasından, tahtiga dahil bugün manadan gelip çıkıp hoşu bir farzand biraderlerge, apasingirlerge hem farzandlarına ata etseler. Allah Subhanahu ve Teala barca befarzand biraderlerimizge, apasingillerimizge özünün gaybi hazinesinden koşa koşa farzandlarını ata kılgan bolsun. Ularını, gözünü kuvançka toldursun. Kalbini, köksünü farzandka toldursun. Murat maksatlarına Allah Ta'ala'nı özü iliştirgen bolsun.